Mana birinchi tuqqani bitta qoldi. Bu qo'yga o'xshagan chiqib qoldi. Mana kattasi. Mana qulog'i 20 santimetr, o'zi yarim metr. 5 kilo bo'ldi. Mana ular. Ular ham erkak. Ular erkak shu. Mana dadasida boyagi jo'natdim-u. Ana shuni dadasi mana shu. Kichkinalar bor-u, ana shular dadasi ham shu, kattalar dadasi ham shu. Qora chiqib qoldi. Ayasi oq. Dadasi mana shu. Bolasi to'rtta. Mana ularda ammasi bo'ladi-da. Shu onani manolarni singlisi manavi. O'tganda to'rtta tug'di-yu, uchta qoldi-yu, mana singlisi bo'ladi. Buni kennyasi mana bo'ladi. Manoni kennyasi mo bo'ladi. Kennyasi yettita tug'ib, bittasi o'lib, oltita qoldi. Shu to'rtta qora mana shu ammasiga o'xshayapti. Buni bolalari mana yerda kattalar, hozir ko'rsataman. Mana qorani bolalari ham qora chiqmadi.